Assalomu alaykum. Futzal Time dasturi. Yurtimizda o'tkazilayotgan futzal bo'yicha jahon chempionatining guruh bosqichi ham yakuniga yetdi. Play-off bosqichiga chiqqan terma jamoalar o'z raqiblarini bilib olishdi. Dastavval kechagi E va F guruhida joylashgan terma jamoalar bilan o'tgan so'nggi 3-tur natijalari haqida. Portugaliya terma jamoasi guruh bosqichini 100%lik natija bilan yakunladi. Marokash terma jamoasiga qarshi kechgan uchrashuv 1-tur hisob bilan yakun topdi. Panama yirik hisobda g'alaba qozondi. Tojikistonda alamli mag'lubiyat, lekin 8-3 hisobi bilan tugagan uchrashuv Panama terma jamoasiga keyingi bosqichga chiqish uchun yetarli bo'lmadi. Eron terma jamoasi 3-chi turda Fransiya terma jamoasini yengdi. Hisob 1-4. Venezuela 3-chi o'rin bilan play-off bosqichiga yo'l oldi. Bunga sabab so'nggi turda Gvatemala terma jamoasi ustidan erishilgan g'alaba bo'ldi. Venezuela Gvatemala 7-3. Shunday qilib, play-off bosqichida Portugaliya, Qozog'iston, Argentina, Xorvatiya, Tailand, Fransiya, Paragvay, Afg'oniston, Niderlandiya, Ukraina, Ispaniya, Venezuela, Braziliya, Kosta-Rika, Eron, Marokash terma jamoalari ishtirok etishadi. Play-off bosqichi 24-27 sentyabr kunlari o'tkaziladi. Ba'zi futzal muxlislarida eng yaxshi 3-chi o'rin egallagan 4 ta yaxshi terma jamoani qanday aniqlab olinadi degan savol paydo bo'layotgan bo'lishi mumkin. Xo'sh, eng yaxshi 3-chi o'rin sohiblari qanday aniqlanadi? Egallagan ochkolari, gollar farqi, urilgan gollar soni, tartib-intizom ko'rsatkichi, eng kam sariq va qizil kartochkalari. Agar barcha ko'rsatkichlar bir xil bo'lsa, qura tashlanadi. Bu mundialda Kosta-Rika, Xorvatiya, Afg'oniston va Venezuela terma jamoalari eng yaxshi 3-chi o'rinni egallagan jamoa sifatida play-off bosqichini qo'lga kiritdi. Guruh bosqichida o'tkazilgan uchrashuvlarning eng yaxshi futzalchilari. Ko'plab sport mutaxassislari va futzal ixlosmandlarida O'zbekistonda o'tkazilayotgan futzal bo'yicha jahon chempionati yaxshi taassurot qoldirmoqda. O'ylaymizki, Futzal Time loyihasi ham siz uchun foydali bo'lmoqda. Bizni kuzatib borishda davom eting, sizlarga mundialga oid ma'lumotlarni berib borishdan to'xtamaymiz. BNB sog'lom turmush tarzi tarafdori, Zafaron esa sog'lig'ingiz garovi. Iste'mol qilishni tavsiya etamiz. Ko'rishguncha.